Hey yo'ldosh, Labbay xo'jayin, nima xizmat? Menga kimdir u bu narsa beradimi o'zi? Voy, sizga hozir eng zo'r narsalarni olib beraman, bir daqiqa. Bola uchun eng foydali narsalarni terib beraman. Tez tayyor bo'luvchi mahsulotlar kerak Bu onam emas. iste'mol qilayotgan mahsulotlarmi? Albatta xo'jayin, xuddi shunday. Siz doim yaxshisiga loyiqsiz. Onamiz qonimizning manbaidir. Agar mahsulotni biroz ayniganini sezsangiz, uni darhol onangizga qaytarib bering. Hey, ona uchun ham yaxshiroq narsa qoldirasizlarmi? Axir u ham vitaminlarni qabul qilish kerak. Shartnomaga ko'ra biz faqat chaqaloqqa xizmat qilamiz. Onani boqish otaning vazifasi. Shartnomangga tupurganim bor. Xo'jayin, endi qorningizni to'ydiraylik. Juda mazali. Menga yoqdi. Xursandman. Faqat endi hojatga chiqmasam bo'lmaydi. Xijolatga o'rin yo'q, hammasi nazoratim ostida. Ha, yana bir marta mazza qildim. Buni endi qayerga to'kaman? Xavotir olmang, buni onangiz qoniga oqizib yuboramiz. Bu narsa onamga zarar emasmi? Yo'q, aslo. Onangiz har tomonlama himoyalangan. Так что xavotir olmang. Voy tavba, bir tiyin bermay ishlatadi-ya bular. Diplomim bo'lganda kattaroq lavozimga ko'tarilarmidim? Ya, hech kimni taklif qilmagandim-ku. Kim? Salom, biz chaqaloqni ko'rgani keldik. Sizlar kimsizlar? Biz chaqaloqni o'ynatgani keldik. Unga hech qanday o'yin kerak emas. Meni shunchalar ahmoq deb o'yladilaringmi? Uchuq, streptokok, papilloma. Agar hozir bo'tdan surmasalaring, hammangga yomonidan keladi. Rostdan ketmasak yomonidan keladiganga o'xshaydi. Ketamiz. Onasida bizga immunitet borga o'xshaydi. Kim kelibdi? Meni so'rashdimi? Ha, shunday, lekin men sizni himoya qilaman. Voy dod, yer qimirlayaptimi? To'lg'oq, xayrlashish vaqti keldi. Ana xo'jayin, xayrlash vaqti ham keldi. Boshni pastga qilib eshikni oldiga yaqinlashing. Hamma xizmatlaringiz uchun sizga rahmat, yo'ldosh. Ukalarimga ham g'amxo'rlik qiling. Albatta, endi shartnomam yakunlandi. Siz bilan xayrlashamiz. Endi bundan buyog'iga sizga juda ko'pchilik xizmat qiladi. Xayr. Sahifamizga obuna bo'lib qo'ying. Shunday videolar endi ko'p-ko'p chiqadi. Telegram kanalimiz borligini ham eslataverib charchab ketdim. Telegram kanal profil shapkasida.